Assalomu alaykum, Jaliji Brend obunachilari. Yaxshimisizlar? Xudo xohlasa, yana bir obyektga keldik. Ko'rib turganingizdek, Rollo shtor hamda combo va plise jalyuzilarimizni o'rnatib berdik. Bu tomonda ham bor. Buni vaqtinchalik holatda turibdi. Eshiklariga esa plise River турецкий mahsulotimizni qo'yib berganmiz. Bu taraflariga kombolar o'rnatamiz. Hozirgi bitgan joylarni ko'rsatib beraman. Mana. 100% quyoshdan himoya qiladi va yorug'likda yotoqxona bo'lib umuman ko'rsatmaydi ichkarini. Bu xonasiga esa kombo jalyuzilarimizni o'rnatdik. Kombo jalyuzi hamda plize jalyuzilarimiz bir-biriga moslanib qo'yilgan. Ko'rib turganingizdek, juda ham chiroyli va sifatli bo'lgan. Xudo xohlasa, xijolat qilmaydigan rang va sifat ancha yillar xizmat qilib beradi. Endi mana shu yer qoldi. Hurmatli xaridorlar, ishlarimizni yakunladi. Yana bir qator boshidan ko'rsatib o'tamiz. Eshiklariga plizalar ko'rsatdik. Xo'p, bu yerda jalyuzisi mana juda ham yarashdi. Aboylariga mos keldi. Bu xonani ham ko'rsatib o'tdik. Mana ko'rib turganingizdek, barchasi juda ham yarashib, bir-biriga uyg'unlashib mos keldi. Agarda sizlarga ham mana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, biz vodiy bo'ylab Toshkent shahrigacha xizmat ko'rsatamiz optim narxlarda. Mana shu narxi 170 ming so'm bizda, ko'chada 20 dollardan kamiga olmaysiz, chunki bu eng qalini. Bemalol aloqaga chiqaverasiz.